assalomu alaykum barchaga bugun sizlar bilan innin va ega grammatikalarimizni o'zaro farqini ko'rib chiqamiz ya'ni ushbu grammatikalarimiz otlarga qo'shilib bir xil vazifa bajargani bilan ayrim holatlarda bularni farqlaydigan xususiyatlari bor demak birinchi farq ya'ni ikki grammatikamiz ya'ni innin va iga grammatikalarimiz otlarga qo'shilib ya'ni egani ko'rsatib beradi to'g'rimi o'zbek tiliga tarjima qilinmaydi ikkovini ham endi tinglovchiga noma'lum bo'lgan va birinchi marotaba tilga olingan ot iga orqali ifodalandi ya'ni tinglovchiga noma'lum bo'lgan biror bir narsani tanishtirib berganimizda biz iga orqali ifodalab beramiz misol uchun chingu chingugay do'stim bor deyiladi bu yerda hali do'st haqida avval gapirilmadi hech qanday ma'lumot yo'q shunchaki do'stim bor deb birinchi bor ishlatilapdi va bu yerda iga grammatikamizni qo'llashimiz kerak endi agarda avvalda keltirilgan otimiz ikkinchi marotaba tilga olingan payt ikkinchi marotaba foydalanganingizda biz innn grammatikamizdan foydalanamiz bu nn grammatikamiz avvalda eslatib o'tilgan otni izohlab beradi misol uchun chingunin hanguk sarameyo u do'stim koreyalik deyilyapti ya'ni bu yerda avval do'stim bor endi ana shu do'stim haqida gap yab ketyapti deb ikkinchi marta ishlatganimizda nn grammatikadan foydalanamiz Xo'p, endi ikkinchi farqi ya'ni i ga qo'shilgan otda asosiy urg'u egaga bo'ladi ya'ni aynan ana shu egani olgan egamizga e'tibor qaratiladi misol uchun nuga yongoril pevoyo kim uh, ingliz tilini o'rganyapti deyilsa chega yongoril pevoyo ya'ni uh, men ingliz tilini o'rganyapman boshqa hech kim emas aynan men deb urg'u berilayotgan ot bu men so'zi ekan bu yerda iga grammatikamiz birikkan otga urg'u tushar ya'ni mana shunga e'tibor tortadi deyilmoqchi endi keyingi holatda inn grammatikamiz qo'shilsa aynan innin qo'shilgan ot emas undan keyingi otga e'tibor qaratiladi misol uchun nugusiyo kimsiz deyilyapti bu yerda chonin ya'ni men zuhraman deyilyapti bu yerda e'tibor menga qaratilyaptimi yoki ismimgami ismimga qaratilayotganligi sababli bu yerda chonin so'zidan foydalanyapmiz ya'ni innin orqali ifodalab beryapmiz ya'ni umumlashtiradigan bo'lsak asosiy urg'u egaga tushganda iga undan keyingi otga tushganda esa inin grammatikaini bog'laymiz ho'p endi keyingi holatni ko'radigan bo'lsak nin va iga grammatikamiz gapni mazmuniga qarab turlicha foydalanish mumkin agarda umumiy holatda ma'lumot berib gapiradigan bo'lsak iga grammatikamizdan foydalanamiz misol uchun chingoga hangogoril chariyo ya'ni do'stim koreys tilini yaxshi gapiradi koreys tilida yaxshi gapiradi deyilyapti ya'ni bu holatda umumiy ma'lumot berilyapti bunda biz iga grammatikamizdan foydalanamiz endi taqqoslash qiyoslash ma'nosi ketganda esa inn grammatikamizdan foydalanamiz chingunin hangogoril charayon do'stim koreys tilida yaxshi gapiradi. Chonun ya'ni men yaxshi gapira olmayman ma'nosida men bilan do'stingizni ya'ni ikki otni taqqoslayotgan paytimizda innn grammatikamizdan foydalanamiz ho'p umumlashtiradigan bo'lsak innn va iga grammatikamiz ma'nosi o'zbek tiliga tarjima qilinmaydi lekin qo'llanishiga ko'ra turli xil o'rinlarda farqlanadi ya'ni birinchi bor tilga olganimizda ana shu otga iga ikkinchi bor foydalanganimizda esa innun grammatikamizdan foydalanamiz va shuningdek asosiy urg'u egaga tushganda iga egadan keyingi otga urg'u tushganda inun grammatikamiz va shuningdek qiyoslash ma'nosida innun grammatikamizni va umumiy holatda gapirganimizda iga grammatikamizdan foydalanamiz bugungi darsimiz o'z nihoyasiga yetdi darsimiz yuzasidan savollar yoki fikrlar bo'ladigan bo'lsa video ostida qoldiramiz barchangizga rahmat keyingi video darslarimizda ko'rishguncha